Bunaqa manzarani uncha-muncha joydan topa olmaysiz. Poytaxt mavzesi turar joy kompleksining 7-qavatida joylashgan. 2 xonali studiya formatidagi kvartiramizning obzorini ko'rib chiqamiz. Tayyor interyer dizayn loyihasi ham qilib qo'yilgan. Video oxirida ko'rib maza qilasiz, ishoning. Kvartiranga kirishingiz bilan koridor, chap tomonda esa sanuzel joylashgan. O'ng tomonda yotoqxona, u orqali balkonga ham chiqish mumkin. To'g'rida esa studiya formatidagi oshxona va mehmonxona joylashgan. Kvartiramizning deyarli barcha chernovoy ishlari yakunlangan. Elektrika montaj ishlari qilingan, to'liq kvartira teploy pol qilib, stashkalar qilib qo'yilgan. Santexnika tochkalari ham to'g'rilab qilingan. Mehmonxonadan yana bitta xona kengligidagi juda ham katta balkonga chiqib kelasiz. Egalari bilan maslahat qilsangiz, bu joyga o'zlarining zo'r yechimlari bor, juda ham chiroyli variant qilishlaring mumkin. Do'stlar, ushbu chiroyli manzaraga ega bo'lgan gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan muammosi yo'q. Farg'ona shahrimizning eng go'zal novostroykalarining birida joylashgan 2 xona 7-qavatdagi kvartiramizning narxini 40 ming dollarga baholashmoqda, albatta kami bor. Egalar raqami hozir ekraningizda. Dizaynlarini, proyektini shundoqqina sovg'a qilib berishadi. Juda ham chiroyli sharoitlarga ega. Manzilimiz Farg'ona shahar markazi, universitet oldi, eski birja qatorida joylashgan ushbu poytaxt mavzesi novostroykaning 7-qavatdagi kvartira bo'ldi.